Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Texnika ishqibozlari, 304 mini traktorimizni klientimizga yetkazdik. Xudo xohlasa, uch korpusli plugi va frezer bilan, 1.30lik frezer bilan olib keldik. Texnikaga qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar pastdagi nomerlarga, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Akamiz uzumzorga ishlatar ekanlar, uzumzorlari. Xudo xohlasa, kelishtirib, chiroyli narxlar qilib beramiz. Hozir frezerlarni ham ko'rsatamiz. Mana akalar, frezerlarini ham olib keldik. Frezerlari bilan, xudo xohlasa, chiroyli narxlar qilib berdik. Bemalol murojaat qilsanglar, chiroyli narxlar qilib beramiz. Uzumzorlarga ishlatar ekanlar. Plugi uch korpusli 304 traktorimiz, yangi выпуска dagi. Ikkitadan silindri bor, motor korobkalari Sintayga, uch porshinli, oldi orqasi ведущий, ikkitadan silindr qo'yilgan, распределитель lari kuchaytirilgan, kompressorlari mavjud, tablolari электронный, полный. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Texnikamiz chiroyli, mana ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, chiroyli narxlar qilib beramiz. Kimda kim texnikaga qiziqqan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilinglar, ishqibozlarga jo'natib qo'yasizlar.